Assalomu alaykum azizlar, hurmatli futbol ishqibozlari. Yaxshi, sizlar salomat bo'lsalar. Va'da berib qo'ygan edim. 10 mingta like bo'lsa, bitta video chiqish qilaman deb turib. Ana shu sababdan chiqyapman. Asosiy sabab shu. Keyingi sabab baribir hech bo'lmasa 20 daqiqa gapirib qo'yish kerak-ku, chiqqandan keyin o'zidan o'zi bo'lmaydi. Va o'sha like'ga va'da berayotgan paytim hech bo'lmasa Futbol Plus dasturi va ana shuning tarixi haqida gapiraman degandim. Shuni gapirib turib yana so'nggi xabarlarga ham to'xtalib o'taman. Kecha Futbol Plus dasturi bo'lib o'tdi va Futbol Plus dasturini ba'zi sabablarga ko'ra, texnik sabablarga ko'ra hamma shubhalandi, g'alati fikrlar bildirishdi. Aslida hech qanaqa shubhalanadigan holat yo'q edi. Jonli bo'lganidan so'ng u YouTube'ga yuklanayotgan paytda chiqib ketgan nimadir bo'lgan va uni keyinchalik butun videoni yozib olib turib keyin joylashga ancha vaqt ketgan va bizda Wi-Fi hamda internet tezligini bilasiz. Ana shu vaqt mobaynida muxlislar hamma joyini to'ldirib tashlashdi. Telegram kanalim ham to'lib ketdi, SMS'lar to'lib ketdi, Twitter'da Boburiki Jamolli va meni akkauntimni ostiga Oriya dononi belgilab turib, qachon qo'yasizlar degan bir xitoblar ko'payib ketgandan odam xursand bo'lib ketdi. Shunaqa hype ham qilib tursak bo'lar ekan degan ma'noda. O'zi bu rost, shunaqa tabiiy holat bo'ldi, lekin hammani e'tiborini o'ziga qaratish va dasturga bo'lgan munosabatni bilib olish uchun ham zo'r yo'l ekan. Ana shu Futbol Plus haqida gapirmoqchiman va Futbol Plusdagi kechagi bir mavzuni davom ettirib qo'yaman. Demak, do'stlar, 2015-yili, mayli, o'tmishdan to'xtalib o'taman. Futbol Plus degan nom o'zi bundan bir necha yillar muqaddam tug'ilgan. Aslida umuman radioda ketayotgan efirga bog'liq emas. Bu keyinchalik topilgan. Lekin Futbol Plusning ikkita Futbol Plusning o'sha 2000-yilgi Futbol Plusning va 2016 yoki 17 yildagi Futbol Plusning bitta bog'liqlik jihati bor, bunga keyinroq to'xtalib o'taman. Demak, men O'zbekiston televideniyasiga ishga kirganimdan so'ng, bu 1999 yil sodir bo'lgan. O'zi 98 yilning oxiri, 99 yil o'sha xabarlar bo'limida ishlaganman, keyinchalik sport bo'limiga o'tkazilganman va 2000 yil katta musobaqalar bo'lib o'tgan, Yevropa chempionati, shuningdek Osiyo chempionati Livanda bo'lib o'tgan. Ana shu o'yinlarda sekin-sekin davlat degan oldida haligi juftlik bo'lib turib sharhlarga kirganman. Davlatga qo'limni olib kirib, endi buni ko'p joyda aytib berganman. Ma'lumotlarga qalqon bo'lib turib, men sharhlovchi bo'lishimdagi asosiy sababchi bo'lganlar. Alloh rahmatiga olsin. Ustozimizni har doim eslab turamiz, duodamiz. Ana shu inson men nafaqat misol uchun bir sharhlovchini voyaga yetkazish, balki o'zining nonini ham yarimta qilish mumkinligini ko'rganman Davlat akada va bu juda ko'p shogirdlarga ta'sirini o'tkazgan. Hozirgi kunda Davlat akani ustoz deb sanaydiganlar hayotda ham ba'zi Davlat akani prinsiplariga amal qilishlariga to'g'ri keladi. Davlat aka shunaqa qilgan. Men unaqa qilishim mumkin emas. Hozir Davlat akani prinsiplariga teskari yurishim uyat bo'ladi deb turib, o'ziga o'zi qarshi kurashib bo'lsa ham yoshlarga yo'l berishga harakat qiladi, yordam berishga harakat qiladi. Davlat aka endi katta shaxs bo'lganlar. Sharhlovchilik bir navi, endi katta sharhlovchi ekanliklarida shubha yo'q, lekin shaxs bo'lish ham muhim va shogird yetishtirishdagi beg'araz yordamlari, beg'araz qo'rqmasdan aytaman, g'araz maqsad yo'q. Va shunaqa bo'lganki, 2000 yili sharhga olib kirib, 2002 yili o'zlari Amerika Qo'shma Shtatlariga ishlagani ketganlar. Buning yetarlicha sabablari bor. Mayli, bu tomonga o'tmayman-u, lekin sharhni ham qoldirib ketganlar. O'shanda chorshanba, payshanba hamda shanba kunimi 3 marta Interfutbol ketaradi. Interfutboldan bitta kuni, ikkita kuni Davlat akaniki edi. Bittasini menga berganlar. Har doim mana shu kunda sharhlaysiz deganlar. Xullas, o'zlarining nonlarini yarimta qilib turib sharhlovchi bo'lishim uchun maksimum harakat qildim. O'zimda unaqa harakat bo'lmagan. O'zimda hali Borussiyani chempionligi bo'lgan harakati bor, shunaqa harakat bo'lgan. Davlat aka esa o'sha Borussiyani chempion qilgan Bavariyadek tutganlar o'zlarini va oxir-oqibat chempion ham qilganlar. Keyin 2002 yili o'sha AQShga ketganlaridan so'ng 3-tami 4-ta sharhlovchi qoldi jahon chempionatini sharhlashga. Hozirgi kunda mana jahon chempionati bo'ladi, yaqinda bo'ldi, ko'rdingiz, Yevropa chempionati bo'ladi. Katta musobaqalar, bir oylik katta musobaqalar bo'lganda kamida 6-ta 7-ta sharhlovchi ishlaydi. Buni bilasiz. O'sha paytda adashmasam 4-ta sharhlovchi qolgan edi.
ustoz sharhlovchilaridan Mirza Hakimaka To'xtamirzayev, keyin Davron Fayziyev 1 yil bo'lgan edi adashmasam kelganiga. Davron birdaniga, Davron Kylian Mbappe edi. Aynan futbol kirgan, yorib kirgan va o'sha bo'yi o'sha darajasini o'stirish uchun maksimum harakat qilgan va hozirgi ajoyib darajasiga yetishgan. Bizniki haligi Zidanga o'xshab ketadi. 26 yoshdan sekin ko'rinib chiqish bor-ku, uyalib, qimtilib. Agar qiyos joiz bo'lsa-da, Mirza Hakimaka endi katta darg'alar, Kruyif deymizmi, boshqa deymizmi, endi hozir futbolga juda moslashtirib olmay. Xullas, 2002-yili 3 yoki 4 sharhlovchiga qolgan ajoyib musobaqa Yaponiyada bo'lib o'tgan. 32 terma jamoa bir-birini o'ynayapti, o'yinlar ko'p, mazza qilganmiz, finalni Mirza Hakimaka ikkalamiz sharhlaganmiz. Esimda Ronaldo fenomen va Oliver Kahn o'rtasidagi duel. Oliver Kahn qimirlatgan va Ronaldo 2 gol bilan finalni o'ziniki qilib olgan, 6 to'p olgan. Shunday musobaqa bo'lgan edi. Bu yoqqa endi haligi ustoz qo'yib ketgandan keyin o'shanga javob berish mas'uliyati bar har qanaqa odamda bo'ladi. Go'yoki hali suzishni o'rgatib turib, o'rgan bo'lgandan keyin yo'q bo'lib qolgan dedi. Bemalol endi o'zingsiz erkinliklarda mazza qilib, hali to'lqinlarga urilib-urilib, mazza qilib suz degandek qo'yib yuborgandek tuyuladi Davlat aka. Alloh rahmatiga olsin. O'shanda 2000-yil Futbol Plus haqida gapirayotgan edim. Futbol Plus degan dastur tug'ilishi sababini aytamanda. Chunki mana bu Futbol Plusga bog'liqligi uchun o'tmishga murojaat qilyapman. Kimgadir qiziq ham bo'lishi mumkin. Agar qiziq bo'lsa, yana bitta like bosib qo'yasiz. Juda like so'raydigan odat chiqardim. Ey, blogerlarga o'xshab turib. Bekorga so'rashmas ekanda, va shu ko'p ko'rilganligi uchun, ko'p like bosilganligi uchun ko'rdim. Haligi pul masalasida ham, monetizatsiya masalasida ham boshqacharoq ko'rsatkich qayd etgan. Shuning uchun avvalambor minnatdorchiligimni izhor etib qo'yay. Keyin o'sha 2000-yil hali Yevropa chempionati tugagan va Osiyo chempionati boshlanishi arafasida, Osiyo chempionati endi boshlanayotgan edi. Livanda O'zbekiston 1-8 hisobida Yaponiyaga yutqizgan musobaqa. Agar esingizda bo'lsa, birinchi uchrashuv esa Qatar terma jamoasi bilan 1-1 bo'lgan. Keyin 1-8 va 0-5 hisobda Saudiya Arabistoniga yutqizgan edik. Xullas eng sharmandali musobaqamiz, Sarkisyan boshchiligida terma jamoamiz ishtirok etgan. U yerda ko'p gap-so'zlar bo'lgan, keyin butun bir futbol tizimi o'zgargan bizda, rahbariyat o'zgargan, hamma o'zgarib turib, boshqa o'zam bo'yicha ketganmiz. Ba'zi Yevropa futbolchilarini mahalliylashtirish, har xil yo'llarni sinab ko'rganmizda, o'sha paytda shunaqa bo'lgan xullas. Va shu Yevropa chempionati bilan Jahon chempionatining oralig'ida Yoshlar telekanali rahbariyati menga endi davrda ishlayman, davrda har doim o'sha sport xabarlarini tayyorlaganimda ko'rsatuv monand tayyorlardim. Ya'ni o'sha paytdagi kichkina inqilobcha edi. Xabar ma'nosida emasdi. Keyinchalik bu Davron Kabulov sport telekanalida faoliyat yuritgan payti 2007-yillarda shunaqaroq uslubda ajralib chiqdi. Ya'ni butkul xabar emasdi. Fikr mulohazalar bildiriladi, qochirimlardan foydalaniladi. Hechta xabarlar dasturida ishlatilmagan jumlalardan foydalanib lavhalar tayyorlash bo'lgan. Endi boshqalarda ham bo'lgan bo'lishi mumkin, men esimda qolgani Davronning o'sha sport xabarlari edi. Xullas, o'sha 2000-yili Yoshlar telekanali rahbariyati ko'rsatuv taklif etishdi, bir ko'rsatuv qilib yubor va shunaqa taklif bo'ldiki, biz rahbariyatni oldiga kirganda o'tiribdi. O'sha paytda Yoshlar telekanalining rahbari Xurshid aka edilar, Xurshid Davron. O'zbek adabiyoti faxri, juda hurmat qilaman. Katta darg'a, she'rlarni boshqacha o'qiyman va she'riyatdagi zamonamiz cho'lponi desak ham bo'ladi. Xullas, ana shu inson chaqirib, yana bu yerda o'sha dastur bo'yicha ishlaydigan mutaxassislar o'tirishdi, davlatga o'tiribdilar. Birdaniga taklif qilib qolishganda, o'sha paytda programmalar, dasturlar bilsangiz, payshanba kuni chiqardi, keyingi haftanichi, seshanba kuni esa adashmasam tushlikkacha jo'natib yuborish kerak edi. Hamma telekanallar, o'pay telekanallar kamroq, hammasi jo'natib yuborish kerak kechqurunga chiqarib olish uchun. Kechqurunga tezroq joylash olish uchun. Chunki chorshanba kuni gazetalar o'sha xabar, o'sha dasturlarni olishlari kerak edi. Xullas, men kirdim seshanba, adashmasam soat 10 lar ertalab.
Tez-tez mana hozir senga ko'rsatib o'qilamiz. Montajlar tayyor. Davr paytida montaj xonalari ideal ko'rinishda, inqilob bilan chiqqan, boshqacha bir jamoa tuzilgan, rostdan yorib chiqqan edi. 2000-yillar televideniyasini ko'rganlar buni tasdiqlashadi. Hozirgi yosh avlod bilmasligi mumkin, bahonada O'zbekiston televideniyasi tarixini ham aytib ketyapman. O'shanda tezlik bilan ko'rsatuv nomini yozish kerak deydi. Tezlik bilan shu paytda NTV Plus porlab chiqqan paytda edi, o'tkinlar chiqqan, rozanovlar chiqqan, har doim ko'raman o'shalarni dasturlarini tarjima qilib turib, Zafar Imomxo'jayevning olam futboli ko'rsatuvida bir sahifam bor edi, o'sha sahifada joylayman. Undan oldin Sana Sharifning ko'rsatuvida ishlaganman. Endi sahifalar berilgan, ammo yakkaxon sifatida ko'rsatuv tayinlamagan edim. Ana shu ko'rsatuv tayinlaydigan vaqting keldi. Sen ajralib chiqishing kerak. Hali ustalardan ajratishadi-yu, ana shunaqa ajratib qo'yaylik. Nomini ayt deyishgan, nom topolmaganimda Futbol Plus bo'la qolsin. Inter Plus esimda, Futbol Plus bo'la qolsin. Nega deganlarda ularga? Chunki futbol haqida xabarlar berib turib, bu yoqiga basketbol, yana Michael Jordan, yana boshqa-boshqa mashhur sportchilar hayotini ham beraman degan fikr o'tgan, tezlik bilan qabul qilingan qaror. Tezlik bilan qabul qilingan qaror. Nima uchun aytayapman? Keyin bu Futbol Plus ketdi, bilasiz, shu O'zbekiston 8-1 hisobida Yaponiyaga mag'lubiyatga uchragandan so'ng bariga Super Snagashibatilni deydi. Ana shunaqa dastur chiqqan, o'zimga harakatchi yoqadi. Qo'y, sen yig'lama degan qo'shiqda klip bilan hali bu davr o'tib ketar, ko'z ochib yumguningcha degan joylarda Sarkisyanni ko'z ochib yumganlargacha montaj to'g'ri qilishgan. Yorib tashlangan, to'g'risi. O'sha payt uchun bu katta voqealik edi. Ana shu Futbol Plus 2006-yillargacha faoliyat yuritgan. Keyin 2006-yildan keyin meni faoliyatim bilasiz, boshqa tomonga qarab ketgan va 2015-yildan yana futbol ko'rsatuvlariga qaytganimdan so'ng men haligacha o'z minnatdorchiligimni izhor etaman va o'sha dasturda ham aytib o'tganman. Keyinchalik O'zbekiston televideniyasiga kirdim, UzReport, Futbol TV, futbolga kirib ketib, madaniyat va ma'rifat kanallarida ham ishladim. Lekin o'sha og'ir paytlarda birinchi bo'lib qo'lni yordamga cho'zgan bu Oriya dono hisoblanadi. Oriya dono dasturida Sanjar Rizayevning maydon markazi dasturi faoliyat yuritardi. Maydon markazi shu Futbol Plusning boshlang'ich nuqtasi. Ya'ni o'shani davomi o'zi aslida, faqat nomi o'zgargan xolos. Chunki o'sha shaklda faqat odamlar boshqa. O'shanga taklif etishgan Bobur bilan Bobur Akmalov bilan biz 2007-yildan 2009-yilgacha mesela Champion gazetesinde faoliyat yürütkenmiz, ben bosh muharrir edim. Bobur o'sha paytlari ajoyib maqolalar bilan kirib kelgan, Qahramon Aslanov juda katta, endi boshqa bir epoxa kirib kelgan, boshqa bir jurnalistik faoliyat kirib kelgan ajoyib yigitlar UFUS bilan Champion gazetasi qo'shilib turib, katta jamoaga aylanganmiz va aytish mumkinki, keyin ham ko'pchilik talab qilganligi uchun o'sha davrlarni eslab turib iltimos qilishganligi uchun qaytganmiz va 2015-yil Champion gazetasini ham chiqardik. Endi gazeta davri ketganligi boisidan u faoliyatini to'xtatdi, chunki 5000 ta gazeta chiqarib sotishdan ko'ra hammani sahifasi 5000dan ko'proq edi. O'zining maqolasini o'zining sahifasiga qo'ysa bo'ladigan davrlar kelibdi. Endi davr o'zgardi. Shuning uchun gazeta uzoq yashay olmadi. Lekin haligacha o'sha gazetani qumsashadi. Shunaqa shaklda bir gazeta ko'rgilari keladi ko'pchilikni. Chunki jamoa kuchli edi, rostdan ham kuchli edi. Ana shu jamoadan biri, jamoa vakillaridan biri Bobur Akmalov. Bobur bilan ishlaganmiz. Boburni haligacha o'sha bosh muharriri sifatida ishlaganligim esimda va Bobur Akmalov meni o'sha Sanjar Rizayev, Said Olimxon bilan birgalikda dasturga taklif etishgan. U dastur boshda borganda vazmonroq edi. Chunki odamlar boshqada, masalan hozirgi Futbol Plus bilan u maydon markazi o'rtasidagi farq insonlarda. Shuning uchun men aytamanda, masalan hozir Kroos hamda Modric ketgandan keyin xuddi shunday Kroos Modric olib kelish kerak degan gaplar noto'g'ri. Hech qachon muqobili bo'lmaydi, odamning muqobili bo'lmaydi. Bizda esa o'sha paytda o'sha maydon markaziga mos bo'lgan birinchidan auditoriya shunaqa edi,
juda yoqardi. O'ziga yarasha yo'nalish edi. O'sha yo'nalishda ham mazza qilganman. To'g'risi kirishib olish uchun zo'r edi. Keyinchalik esa Sanjar Rizayev O'zbekiston futbol federatsiyasidan Malayziyaga ketdi. Osiyo futbol konfederatsiyasida faoliyat yurityapti. Omad tilaymiz. Ajoyib o'g'lonlarimizdan biri. Keyin Saidolim boshqa ishlari chiqdi. U boshlovchi bo'lib ketdi. Hozirda UzReportni yana boshqa kanallarda ham faoliyat yuritadi. Katta-katta tadbirlarni o'tkazadi. Hammani yo'li har xil tomonga ketgan bir paytda Bobur ikkalamiz qoldik va 3-chi vakil sifatida Jamoliddin Bobojonni taklif etishni boshladik. Jamoliddin Bobojon, u kim? Mana shu yerda oydinlik kiritib ketay. Jamol bilan biz o'sha gazetada ishlab yurgan paytim, O'zbekiston futboli gazetasida ishlab yurgan paytim tanishganmiz. U gazetada maqolalarni o'qib turib, o'zi aytib berar, bir kunmas bir kun intervyu berganida men qidirib kelgan. Qidirib kelgan va hafsalasi bir bo'lgan. Kalishlarda o'tirgan bo'lganman o'sha shaharlarda. Xullas, keyinchalik O'zbekiston televiziyasiga kelganda u ham Davlat ekan shogirdi, biz ham Davlat ekan qanoti ostiga o'tdik va boshida hali yoshlar telekanaliga o'tmasdan oldinoq tanishganmiz. Ya'ni Eldor Mustafoyev, Jamoliddin Bobojonov bu eski gvardiya. Dinozavrlar davridan beri ishlashadi. Va keyinchalik sport telekanalida mutlaq faoliyat olib bordik. Birga bo'ldik. Endi bu aslida yoshlar telekanalidan boshlangan 2001-yillardan adashmasam, 2001-2002-yillardan ular birinchi kanalda ishlashardi, keyin bu ikkinchi kanalga o'tishgan. Ikkinchi kanal yoshlar telekanali edi. Va Jamol bilan yurgan hamma atrofidagilar bilishardi, misol uchun o'ta saviyali ekanligini. Hatto davlatga o'sha paytlar ham aytardilar, borib ko'rsatuvga chiq dedilar. U rejissyor. Yo'qdir deb va har bir sharhlovchiga, har bir ishtirokchiga o'zining maslahatlarini berardi va hammadan saviyali ekanligi bilinardi. Endi umr o'tar ekan va keyinchalik men o'sha chempion gazetasini chiqarayotgan paytimizda ham Jamolga buyurtmalar berganmiz. Endi maqola yozish sal qiyinroq, boshqacharoq, bu yozib yurmagan odam uchun mushkulat tug'diradi. Jamol bittikda maqolalar ham yozgan. Ozgina tahlil bilan chiqarganmiz, lekin fikri teran. Endi hamma bilardi, atrofda bilardi, lekin hechda chiqmayotgan figura edi. Jahon futbolidan oladigan bo'lsak, Polskovs edi. Polskovs. PR qilinmagan, qadri bilinmagan Polskovsda o'sha kuni aytmabman, esimdan chiqib qolibdi. Shunaqa jihati bor Jamolga bog'liqdi. Cristiano Ronaldoning intervyusi bor, YouTube'da bor, ko'rib qo'ysangiz. Ronaldo Scholes haqida gapira turib aytganki, "Endi men Scholesni hamma qatori bilardim, bir kuni polni chaqirdim-da, degan mashg'ulot qilib turibman, jarima zarbalaridan poylab turibman. 9-ligini poylayman deb turib, bittasida poylayapman, bittasida poylay olmayapman." Shu payt rosa maqtangan bo'ldim. Scholes nimadir yeb turgandi dedi. To'pni qo'ydi-da, "Ha, ana misol uchun sinmi yoki hozir yodimda yo'q, nimanidir ko'rsatgan, juda maydondan tashqaridagi narsani ko'rsatgan. Shuni hozir poylab beringmi?" degan. "Ha," dedim. Bitta tepdi, poyladi dedi. Keyin yana bir to'pni olib kelib, bir tepdi, yana poyladi. Men hayron bo'ldim. Men orqasidan rosa tepib ko'rdim, lekin birontasi tegmayapti dedi. Bittasi tegib qolishi mumkin, lekin qolganlarni qatorlashtirib poylay olmadimda hayron bo'ldim, lekin Scholes kulibgina indamaygina ketdi. Va bu meni haligacha hayratlantiradigan. Ya'ni Scholes haddan tashqari qobiliyatli bo'lgan, lekin uning qobiliyati hechda ochilmagan bo'lgan. Scholesniki oxirigacha ochilmadi, lekin Jamoliddin Bobojonovniki ochildi va bu aynan mana shu dastur tufayli. Dasturga keldi. Boshida albatta ba'zi muammolarga duch kelgan bo'lishi mumkin. Shevada, yana gapda, jumla tuzishlarda baribir endi jurnalistika boshqa narsa va jurnalistlarga ming maslahat berib yurish boshqa narsa, lekin juda tez adaptatsiya bo'lib turib, bugungi kunda qo'rqmasa aytaman, dasturning asosiy motoriga aylangan. Asosiy motoriga aylangan. Misol uchun uchlik sifatida oladigan bo'lsak, endi o'zingizni maqtamayapti demanglar. Bu yerda o'zimizning auditoriya bo'lganligi uchun, o'zimizning muxlislarimiz bo'lganligi uchun aytayapman. Endi shunaqa katta futbolchilar bilan qiyoslab gapirganim chiroyli bo'ladi. Realdagi trio. Endi Xavi, Iniesta, Messini aytmayapman. U tomonda Messi bor-da, Messi qo'rqitib yuboradi odamni. Shuning uchun taqqosni keling, Kroos, Modrich hamda Casemirodan oladigan bo'lsak, Jamol bu yerda Modrichda. Men shuni aytmoqchiman. Mayli Casemiro hamda Kroosni Bobur bilan bo'lishib olarmiz. Bu muhim emas. Keyin mana shu yurib ketdi va hozirgacha, misol uchun Oriya Donoyi nima uchun dastur juda ko'pchilik uchun ma'qul? Nima uchun dasturni mana shu bitta soni chiqmay qolsa ijtimoiy tarmoqlarni yondirib yuborishadi. Sababi tabiiy, birinchidan o'ta. Keyin umuman ssenariysi yo'q
ve 3 insan, Bobur, men ve Jamoliddin Bobojonov. Hayotda ham ko'p gaplashamiz va hayotda ham, ya'ni ruscha aytganda, natti gaplashamiz, garchi bir-birimizni siz desak ham, lekin sansiraydigan darajadagi tortishuvlarimiz bor, bahslashuvlarimiz bor. Mashinada ketayotgan paytimizni ko'rmagansiz. Bu odamni o'ta yaqin qilib yuboradi. Boshqa ko'rsatuvlarda bunaqa yaqinlik boshqalar bilan yo'qdi, yo'q bo'lganligi uchun masofa saqlanadi, hurmat qilinadi. Uning kayfiyatiga uchun bunda unaqa yo'q. Bunda Jamol ham yozini bosishi mumkin, men ham ustidan kulib tashlashi mumkin ba'zi vaziyatlarda. Boburni ku gapirmasa ham bo'ladi. Yosh, o'zbekning yoshi bo'lganda nima bo'ladi? U boshlovchi nimalar deb tashlamaymiz-da, misol uchun. Hali ham sal tiyilgan variantlarni ko'ryapsiz. Shuning uchun bu muvaffaqiyatli shouga aylanib ketdi. Ikkinchi sababi deb o'ylayman, uchta odam bir-biriga umuman o'xshamaganligi. Ya'ni bir-birini o'rnini bosishi. To'rtinchi odam taklif etilsa yoki misol uchun bittamiz safar ketib qoladigan bo'lsa, kimdir chaqiriladigan bo'lsa, umuman futbol plus bo'lmay qoladi. Bobur bo'lmasa boshlovchi yo'q. Jamoliddin men boshlovchilik qilaman desa ham, u aslida bu tomonda o'tirib javob berish funksiyasida zo'rroq. Men boshlovchilik qiladigan bo'lsam, umuman o'zim faqat gapirsam kerak. Xuddi mana YouTube da gapirgandek va narigi tomonga o'tib turib yana javob ham berishim mumkin. Jamoliddin bo'lmasa, Bobur bilan juda ilmiy, xuddi sharhda ko'p birga sharhlaymiz-ku, ana shunaqa faqat futbol haqida gapirib, deyarli yumorni ishlatmagan holda gaplashib tugatishimiz mumkin. Bu juda ilmiy bo'lishi mumkin, ammo anovi yetishmaydi, ana falsafa, haligi tafakkurga chorlash va yumor Jamoliddin Bobojonovdan bo'ladigan o'sha Modrichning harakatlari yo'qolib qoladi. Shu dasturning kelib chiqishi o'sha boshidagi futbol plus va eng qizig'i yana shu narsa aytmanman, bog'liqlik tomoni bor-ku. Maydon markazi dasturining asoschisi bu Sanjar Rizayev. Boshida Sanjar Rizayev ochgan, o'zi saylovni bilan qilib yurgan, yana kimdirlar ishtirok etgan bilmadim, keyinchalik Bobur qo'shilgan. Tabiiyki, Sanjar ishtirok etmagandan keyin bu dastur o'z-o'zidan nomi o'zgarishi kerak edi. Chunki boshqalar mas'uliyatni olish kerak, boshlovchi o'zgaryapti, hamma narsa. U Sanjar boshdan oxirgacha hammasini o'zi qilardi. Dasturlar vaqtlarga bo'lib turib, mavzulardan o'tib ketmasdan, o'tmasdan juda hali akkuratni dedi. Ana shunaqa dasturni olib borgan va futbol plusga ajoyib bir xariga yordam berib yuborgan. Davlatiga menga qanday yordam berib yuborgan bo'lsa, suzishga yordam bergandik, o'zi yo'q bo'lqul. Sanjarning dasturi va Sanjarning o'zi futbol plusdagi ana shunday asos hisoblanadi. Sanjar bor, bizning jamoamizda hisoblanadi. U agar mana shu dasturni boshlamaganda futbol plus yo'q edi. Keyinchalik nom topishimiz kerak-ku, to'g'rimi? Nom topish masalasida ozgina o'ylanganmiz va xuddi boshida 2000-yilda sodir bo'lgan voqea, qiynalib o'tiramiz va futbol plus qo'yib qo'ya qolaylik. Birinchidan mashhur ham nom, ikkinchidan futbol va boshqalar haqida gaplashamiz deganda shundoq tushgan. Futbol plus ana shunaqa ilojsizlikdan o'ylab topilgan nom, do'stlar. Endi men boshqa futbol voqealarini gapirmay, faqatgina futbol plus haqida bo'lsin, chunki va'damning ustidan chiqishim kerak. Agarda boshqa narsaga o'tadigan bo'lsam, shirasi yo'qolib qoladi. Yaqinda bir joyda ajoyib bir ma'ruza bo'ldi, ajoyib bir chiqish bo'ldi, nutq bo'ldi bir katta olim akalarimizda. Va keyin menga navbat berishdi-da. Men aytdimki, o'sha paytda men juda ta'sirlandim hozirgi nutqda, menga juda ham yoqdi dedi. Va gapirmoqchi emasman bu yoqqa. Rozi bo'lasizlar dedim. Hamma hayron bo'ldi. Va misol keltirdim. Misolim shuki, dasturxon ustida juda ko'p ne'matlar bor. Iftorlik paytida hamma narsa o'lib ketadi, qorningiz och bo'lib turadi, lekin eng yaxshi ko'rgan bir ovqatingiz turibdi. O'shani birinchi bo'lib yeysiz. Va keyin o'shani ta'mini yo'qotmaslik uchun, yo'qotib qo'ymaslik uchun boshqa taomlarga qo'l uzatmaysiz. Bo'ladimi sizlarda dedim-da. Ha, hozir ham shunaqa bo'lsin dedim. Hozir ham o'sha ta'mini yo'qotib qo'ymaslik uchun kelinglar, men gapirmay dedim. Shuning uchun mana shu futbol plus ta'mini yo'qotib qo'ymasligimiz uchun boshqa mavzularga o'tmay. Salomat bo'ling. Va'damni ustidan chiqdimi? Yana bir 10 ming like qilib yuborasizlar. Ko'rishguncha.